Rossiya tomonidan tahdid ortib borayotgani sababli NATO davlatlari bu xavfga yer ustida qarshi turish uchun tayyorgarlik ko'rishga kirishdi. Bu uchun aniq, zamonaviy, jumladan uchda formatdagi xaritalar zarur. Shu sababli Fransiya harbiylari maxsus xaritalar tuzmoqda. Bu haqida Le Figaro xabar berdi. Qayd etilishicha, 2022-yilda Rossiyaning Ukrainaga bostirib kirishiga javoban Fransiya armiyasi Karpat tog'larining g'arbiy tomonida joylashgan Ruminiyaning Chinku shahriga 1000 nafar askar joylashtirgan. Tog'larning sharqiy tomonida Moldova, janubida esa Dunay daryosi joylashgan bo'lib, bu yer orqali Ukrainaga yo'l ochiladi. Ruminiya va NATO shtablari bu hududni Rossiya armiyasi bostirib kirishi mumkin bo'lgan yo'nalish deb hisoblamoqda. Shu sababli Fransiya muhandislik brigadasining kartografik polki Ruminiya kartografiya agentligi bilan hamkorlikda hudud xaritalarini yangilash ishlarini olib bormoqda.